yok. Kızıkarlı sorun olmanı başlaştan evvel doğum gidek ötken gelge desturde tere tomoşa billerge yollagen sabahını oku beştirmek çüman. Kızıl kitapki kırıtılgen şunday gül var. O huddu poyafsal gökşeydi. Şu gülün namı ve kaysa ailege mansub ikenini topin diye sabah kaldırgen edim. Bu savolimizga Yulduz Shermatova to'liq va to'g'ri javob berdilar. Chindan ham bu orxideyalar oilasiga mansub Venera boshmog'idir. Yulduz opa, sizning ism familiyangizni men o'zim uchun yon daftarimga yozib qo'ydim. Albatta mavsum so'ngida siz bilan nasib etsa ko'rishamiz. Endi esa hozir nima qilamiz? Doimgidek gul do'konga borib gul xarid qilamiz. Ketdik, menga gul tanlashda yordam berib yuborasiz. Assalomu alaykum. Doimgidek yana sizning do'koningizga gul xarid qilgani keldik. O'zingizga o'xshagan chiroyli guldasta tayyorlab bersangiz. Juda ham chiroyli guldasta bo'libdi. Rahmat sizga kattakon. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Bu necha pul bo'ladi? Bilmandan sizlarga sovg'a. Bizning do'konimizdan xudo xolisi. Yana bir bor bizga gul sovg'a qilishdi. Bu birinchi marotaba emas. Rahmat sizga kattakon. To'g'risi ilgari gullarning bu qadar turi ko'pligiga unchalik ahamiyat bermagan ekanman. O'zim ham har gal yangi turlari bilan tanishib boryapman. Qo'limdagi bu chiroyli chechak bugun kimga nasib etar ekan? Buni albatta dasturimiz yakunida bilib olasiz. Hozir esa yurtdoshlarimizga murojaat etib beradigan savolimni o'qib eshittirmoqchiman. Savolim shunday iboratki, xalq orasida qaynonaning tili nomi bilan mashhur xonaki o'simlikning asl nomi qanday? Hozir aynan ushbu savol bilan yurtdoshlarimizga izlanamiz. Atirgul. Yo'ramashki. Variantni qabul qildik, lekin bu noto'g'ri edi. Bu esa o'zimga qoldi. Xafa bo'lmaysiz. Rahmat, salomat bo'ling. Yo'q, eshitmaganman. Eshitmaganmiz. Notanish sizga. Unda guldasta o'zimga qoladi. Xafa bo'lmaysiz. Rahmat, salomat bo'ling. Yo'q, bilmayman. Eshitmaganmisiz? Yo'q. Rahmat, kattakon. Salomat bo'ling. Nega bitta savol beraman? Savolimga to'g'ri javob bersangiz, shu guldastani egasi bo'lasiz. Keling, harakat qilib ko'ramiz. Xalq orasida qaynonani tili nomi bilan mashhur xonaki o'simlik bor. Shu o'simlikning asl nomi qanaqa bilasiz? Eshitganmisiz? Yo'q, eshitmaganman. Rahmat, kattakon. Salomat bo'ling. Kaktus bo'lishi mumkin. Aldirdilar qaynonani tili deganimga kaktus dedilar. Lekin noto'g'ri javob berdingiz. Qaynonani eshitsa nima deb o'ylaydi buni? O'zim ham qaynonaman. Qaynonasi mayli, rahmat, salomat. Zo'r javob bo'ldi. Qaynonani kaktus bilan tenglashtirishdim. Ulardan ming bor uzr so'rab qolamiz. Adashmasam, yaqinda internetda ko'zim tushgan edi. Adashmasam, Sanseriya guli. Sanseriya. Sanseriyada. To'g'ri topdingiz. Bir nechta yurtdoshlarimizdan so'ragandik, ular topisha olmadi. Yaxshi bo'pti, internetda o'qiganingiz. Bu esa Madaka Vafo sizga dunyo bo'ylab telekanali Landshaft uz dasturidan sovg'a sizga onajoningizni olib berasiz. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Dasturimizni kuzatishda davom eting. Mana yana bir guldasta o'z sohibasini topdi. Endi esa bizni ekran orqali kuzatayotgan muxlislarimizga ham alohida savolimiz bor. Hozir buni o'qib eshittiraman. Savolim quyidagicha. Shunday bir qimmatbaho o'simlik bor. Ilgari uning 450 grammini bitta arab otiga ayirboshlash mumkin bo'lgan. Bu o'simlikning nomi arabchadan tarjima qilinganda sariq degan ma'no kelib chiqadi. Xo'sh, bu qaysi o'simlik? Javoblaringizni albatta ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizga yozib qoldiring. Biz buni albatta inobatga olamiz. Landshaft o'z dasturini kuzatishda davom eting.